Assalamu alaikum. Yaxşınız? Yaxşımısınız? Uyxudayım. Uyxudayım. Özün şifa verkin, Uyxudayım. Özün şifa verkin. O bu kimiz? Operasiyada mı? Ha, olib kirib ketishgan ekan, bir pas kutib turing deyishdi. Avtohalokatga uchragan ekan. Siz ham u bukmiz. Shu yerdami? Shunaqa. Haligi ichkarida xonalari ko'p ekanmi? Xabarim yo'q, hali ko'rmadim uni. Shifo bersin. Shifo bersin siz ham odamingizga. Voy, xudoyim, o'zing shifo bergin, o'zing shifo bergin. O'zing shifo bergin. Kimingiz bo'ladi? Haligi xo'jayinim. Xo'jayinim bo'ladilar. Shunaqa bir xabar kelib qoldi, avtohalokatga uchrabdilar. Bolalarim baxtiga omon bo'lsin deb ish qilib, ey xudoyim. Tasodifni qarang. Mana ham erim chiqardi. Unda ham avtohalokat. Yo'q, ey. Xudoyim shifo bersin. Tezda tuzalib ketsinlar ilohim. Ey xudoyim, nima bo'lgan ha hozirgilarga? Sekinroq haydamaysanmi, baraka topkur? Sekinroq haydamaysanmi, yetib borasan, o'sha joyga yetib borasan. Yo'q. Bularchi o'pkasini qo'ltiqlab haydashadi. Xo'jayinimchi, endi bilasiz, oila, ro'zg'or, kam ko'sti degandek, bolam, chaqam, otam, onam deb shu bir ikki so'm ishlarmikinman, bir ikki so'm toparmikinman, orttirarmikinman deb Toshkentga ishlagani kelgandilar. Endi olib ketaman. Endi olib ketaman. Eson-omongina chiqib olsin. Eson-omongina chiqib olsin. Quruq non yesak ham mayli. O'zim bilan birga olib ketaman. Oilada, farzandlarini oldida, ota-onasini oldida bo'lsin. Ota-onasi ham qarigan, yosh boladay narsa bo'lib qolishgan. Ota-onaga ham hozir mehr kerak, farzandlariga mehr kerak. O'zim qarayman. O'zim qarayman, asrab, avaylab, yuvib, tarab o'zim qarayman. Baxtimga sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin, farzandlarimga bosh bo'lsin. Aylanay. Turshaylar olib kelganman, bayizlar olib kelganman. Sizga ham beraman, issiqqina, issiqqina qilib damlab bersangizchi, yurakka quvvat bo'ladi. Xudo xolasi ichib olib, tetikkina bo'lib oyoqqa turib ketadilar. Baxtingizga omon bo'lsinlar, qo'sha qarib yuring ilohim, aylanay. İsminiz nima? İsmim Nazima. Nazima xon. Shu desiz. Men ham tadbirkorman. Safarga ketgandim. Toshkentda emas edim. Xabar bordi. Iris avtohalokatga uchradi deb. Bizga ham shu xabar keldi-da. Qo'yardi, qo'ymay yuguring, yuguring choping dedi. Qo'y kelguncha ado bo'ldim, ado bo'ldim. Nima bo'ldi ekan? Nima qo'ydi ekan? Qay ahvolda ekan? Borsam nima deyishar ekan? Nima gap eshitar ekan men deb. Nozimaxon. Shu paytgacha hech qachon bir kimgadir dardimni aytmagan ekanman. Hech yuragimni ochmagan ekanman. Sizni ko'rib hamma dardlarimni ochgim kelyapti. Ayting aylana. Ayting. Mana shundoq o'tiraversak, yuragimiz tars etib yorilib ketadi-yu. Yengil tortasiz, ayting. Ayol kishi shu ekanda. Bola chaqam, erim, oilam deb yashar ekan. To'g'ri, to'g'ri. To'g'ri aytasiz. Eri bilan teppa-teng, yelkama-yelka turib ro'zg'orga bir so'm ikki so'm qilay derkanda ayolni onani yaratmasin ekan deydi-yu. Bilasizmi? To'kin sochinda o'sganman o'zi aslida. O'zimni ahmoqligim, noshudligim bilan shu ahvolda o'tiribman. Assalomu alaykum. Ha, dadajonisiz. Yaxshi o'tiribsizmi? Bu
altınım. Labi. Ya bugün başkaça açılıp gittim ha. Bu hamma joyiz. Bu altın gibi burkarıp gittik ha. Vay. Karay, o da ismiz bilen, cismiz cebim manat gittin ya. Rahmat. Rahmat. Tata canısı, rahmat. Karay, yaşı oturup geldiniz mi onası? Vay. Hamma lol kaldınız mı? Vay, dükkanalarımla hammasi biri havas bilen karasa, ikincisi hasat bilen. Kuzgami koygan bilen. Ağzım kulağımga yetti dedesi. Haynakay sizden mi yetkez? Bunun erimeyen kısası var diyense. Vay elbette eytemem. Çünkü nukul telefon kıyacağız da, opalazı bilen kapraşot kıyacağız da, ortalazı bilen kapraşot kıyacağız da. Man kıldım, man kıldım. Madem kuşup kıyın. Vay her doyum siz eytemem. Maler deyiz. Her doyum. Yaşıyam siz borsuz. Hamma zebi ziynetler, bu uylar, bu kaşamatlar. Hamması sizi şarafatçız bilen böyle yaptı dedesi. Hayatımız ahire geçe. Şuna kışırın. İlahım. Altın deyip olsun. İlahım. Etken iskisin. Bu haması yaksı yok. Lekin kızız. Hali geçe yüge kemedi. Yok ey. O zaman hali o kıştan kemedin mi? Ha. Siz fakat keyif safhadan boşamazlar. Bazı da kızız diyem. O kışıya telefon kılıp. Belkim kayırdığını yanına soruşturup koysam yaksı bana. Hazır telefon kılıp. Hazır, hazır. Hazır da dedi canısı hazır. Kim? Basta. Kiçik kiçik sorucuların cevabını etmedi mi? Ne oldu? Kaysı bana? Ha hele ki Handanoviç mi diye? Ha? Bilmiyorum ben bu şey. Handanoviç, Handanoviç. O şeylerin oğlu bize ki köy bu saçı. Kızın konusu elbette. Yaxshi ish bo'ladi. Har holda qo'yuvchi odamlar toparman, tutarman. Keyin menga ham yangi yirik hamkor paydo bo'lardi. To'g'ri. Qizing bilan gaplashib ko'r. Dadasi. Anchadan beri sizga bir gapni aytmoqchi edim. Yana nima gap? Cho'zmasdan gap. Faqat yaxshi bo'lsa gapirgin. Yaxshi gap bo'lsa, bo'lsa ham meni asabim buzmasin. Yaxshi. Haligi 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 bir yigit ko'rmasdan bir yigit qizingizni qo'lini so'rabdi. Ha, u ham qozoq qozoqlardan, boy, obro'li oiladan ekan. Yana qanaqa yigit? Shuni qizingizdan bir so'rab ko'ring o'zingiz, ota bo'lib. Kim ekan o'zi? Otasi nima ish qilar ekan? Bilmadım kızınızdan sorayım ki, uzis bir yakışılıp soruşturayım. Beyaz, sen aitkençe, boy badavlat, amaldar, mansabdar bu sen. Hakikaten soruşturup koyuyorum, belki makuldur. Lakin, senin yapların diyeyim, can var. Bana bize şu payet geçe kitaba davlat. O aile kutap olup yaman bakarımız yok. Doğru, doğru. Bu sek bulduk hiç kememeydi. Ay bu masa amca kemesi. Bu sen bizim uzumuzun maskoda kıdırışımız gerek. Ha. Pak, halal, kudin kim diyen de bana hiç gerek yok. Topu doğru yaptı ettiniz. Ha uyuydum kaza kazalardan eken. Kızınızın yapıya karagandır, şunluğu hoşaş. Sürüştürgenim olsun. Sürüştürün. Sandalan bazı yaşlı fikirle çıktılar. Ha. Bunu albatta sürüştürün mü? Maşına kıvı oturuyorum da maşına kıvı kursan kılırsan ne olaysa, bereket olup kendin. Yaşlı yapıları top kiresen bile sen mi? Ay dedesi. Bu şansı senin tırmılıp her zaman köşeden kereşini sağolun kutu oturama. Yine bir tek yapar dedesi. Boy boyga boqar, suv soyga oqar degan gap bor. Bizda faqat shuni teskarisi. Xalq maqoliga har doim amal qilib kelganmiz. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Baxtiginamizga sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ha, endi qizingizga surishtirib telefon qilingiz. Xo'p.
Azoda, nima bo'ldi? Munosabatimiz haqida ota-onangga aytdingmi? Aytdim. Xo'sh. Oyim biladilar. Qolaversa, bilasiz-ku, uyda aytganim aytgan, deganim degan. Shunaqa ekan, dadam ham yo'q demaydilar. Undan tashqari yashaydigan biz. Ular nima deysin? Ammo dadangni ham obro'si anchagina. Shaharni eng oldi boylardan. Lekin meni dadam ham seni dadangdan qolishmaydi. Shu biroz muammo bo'lmasmikin deyman-da. Ancha yillar oldin nimadir sabab bilan dadalarimiz seni menga borib qolishgan edi. Yo'q, he? Orqa o'rindan eshitib qoldim. Qo'ysangiz-chi, Mashhur aka. Ular allaqachon yarashib olishgandir. Hatto qalin do'st bo'lib ketishgandir. Bo'lishi mumkin. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham men sendan voz kechmayman. Sen-chi? A nima, men voz kecharmidim? Shinnoy. Nima buyuramiz? Birinchisiga. Xo'sh. Jon dadasi. Jon dadasi o'zingizni bosing. Shaytonga hay bering. Qaraqib bosing. Et, qaraqib bosing. Qizing mana sharmanda qil, tushunasanmi? Ko'chada odam qurt qo'ygandek kelib-kelib, o'sha firibgarni o'g'li bilan sharmanda qil. Jon dadasi. Bilasanmi, u meni ashaddiy dushmanim edi. Ashaddiy dushmanim. Nima boshqa odam qurt qo'yganmi? O'zingizni bosib oling, jon dadasi. Ana, ana, kelyapti qizing, qarzandi. Dadasi, iltimos, baqir chaqir qilmang. Qo'ni qo'shnilarni oldida sharmanda bo'lmaylik, jon dadasi. O'zingizni bossang, shaytonga qo'yib bering. Sharmanda bo'ldim. Bundan ortiq yana nima bo'lishi mumkin? Yaxshi ham so'zdirman. Bo'lmasam baloga giriftor bo'lgan bo'lardim. Assalomu alaykum, dadajon. Do'konalarim bilan shahar aylanib kelyapman. Do'konalaringiz bilanmi? Yo'q. Ana iblis bilan bir kafeda o'tirib kelyapsan. Qanaqa iblis dadajon? Tushunmayapman. Til yog'labik qilma. Men xamir sizdan xabardorman. Uf. Senga boshqa yigit qurib qolganmidi? Ha? Kelib-kelib o'sha mening dushmanimmi? O'g'lini o'ziga munosib ko'rdingmi? Sen bu kibirligini? Oylasın lan firibgar! Firibgar! Dadajon, o siz oylagan bo'lamas. Yaxshi u. Nima endi? Otasi bilan teskari bo'lsangiz, o'g'li javob bermaydi-ku. Hay qiz! Tilingni tiy! Sen ro'parangda otang turibdi. Shuni esingdan chiqarmagin. Ko'rdingmi? Eshitdingmi qizini gapingni? Ha? Bu senin terbiyen. Dede, men o yigitni yaxshi ko'raman. O'chir ovozingni, yuzsiz. Sen o'z otangga shu gapni uyalmasdan gapiryapsan. Ha? Shu men o'z qizimdan eshita olmaymi shu gapni? Yo, dadasi, jon dadasi. Shaytonga hay bering. O'zingizni bosing, jon dadasi. Bilib qo'y. O'sha sani yigitingni ortasi mendan o'ch olish uchun bu ishni ataylab uyushtirgan. O'g'li orqali seni iliktirmoqchi bo'lgan. Unday emas, dadajon. Siz uni yomon ko'rganingiz. Men seni otang bo'laman. Tushundingmi? Bu onang. Har bitta gapingni o'ylab gapirgin. Men hali sani og'zingdan chiqqan narsani muhoyo qilib, sani erkalatib o'zimga kelajakda qurol tayyorlagan ekanman-da. Shunaqami? Dada, nega tushunishni istamaysiz? Biz u bilan ahd paymon qilganmiz. Hay, hay! Yaramas qiz! Sen qanaqangi ahd paymon to'g'risida gapiryapsan? Sharmanda! Hozir nima deganingni bitta qaytar. Emas. Hali sen otangni yuziga oyoq qo'ysanmi? Ha? Shunaqami?
Men o'sha yigitga tegaman. O'sha yigitga baribir tegaman dedi. O'sha düşmanimni o'g'li deb sen bizdan voz kechasan. Oilangda, to'g'rimi? Rozi bo'lmasangiz, ilojim yo'q. Nimalar deyapsan? Jon dadasi. O'zingizni bosing. Hali shunaqa deyin. Boshqa iloching bo'lmasa, bu gunoh meni uyimdan yo'qol. Dadasi, nimalar deyapsiz? Bu uyga qaytsam seni qorayni ko'rmay. Ay dadasi, nimalar deyapsiz? Ketsam ketaman. Asoda, meni ham o'zim orzu havaslarim bor. Baxtli yashashni xohlayman. O'zim bilganimcha yashayman. Yasha! Bor. Yasha! Orz havasini qil. Lekin oilangiz, ota-onangiz cho'lchagingda bir tiyin pulsiz bor yasha ko'r. Keyin ahvolingni ko'raman. Lekin bu yerga qaytib kelishni xayoliga ham keltirma. Dadasi, osoda! To'xta bora! Ketasan! Nimalar qilib o'ldingiz? Ozoda nima gap tinchlikmi? Uydan ketdi. Dadam meni haydab yubordilar. Mashhur aka sizni deb ulardan voz kechdim. Siznikida ham har kun janjal. Sen haqingda bilishgandan keyin dadam bilan oyim xoli jonimga qo'shmayapti. Mashhur aka, endi nima qilamiz? Ozoda. Qochib ketamizmi? Qayerga qochamiz? Shaharda bitta tanishimning uyi bor. Hech kim bilmaydi. Xo'p. Eng yaqin og'aynimning uyi. O'zi chet elda. O'sha yerda yashab turamizmi? Bizni topib olishmaydi bu yo'lda? Topishmaydi. Ketamizmi? Mayli. Dadam jahllardan tushganlardan keyin meni qidirishni boshlaydilar. To'g'rimi? Axir bittayu bitta yagona qizlari mana. Biznikilar ham o'ziga kelib qolishadi. Ketdingmi? Bo'lmagan gap. Meni o'g'li mana esini yegan yigitlardan emas. Qizni deb bir qizni deb bizdan voz kechmaydi-ku. Bo'pti-bo'pti gaplashamiz. Ey, mana hamma joyda du-du gap. Odamni sharmanda qildi bu bolangiz. O'chir. Bepichoq so'ydi. Qayerda yashayapti ular? Bilmayman. Agar yashash joyini bilsam, o'sha zohati yo'q borib, o'sha megajinni sochini bittalab yulib, o'g'lingizni oldimga savob kelaman. O'chir. Shuncha sharmanda bo'lganimiz ham yetadi. Undan ko'ra ularni qayerda yashayotganini top. Top topaman. O'zingizni bosing, ko'p siqilmang. Hozir davleniyangiz oshib, yuragingiz pristib berib qoladi. Ey, pristmas, pristup. Ey, qachon shuni o'rganasan? Nimaga shuni o'rgatolmadim senga shu bitta so'z? Voy, bitta so'z menga o'rgatguningizcha o'g'lingizga aql o'rgatganingizda hozir shunaqa bo'lmasdi. O'zim qo'limga tushsin o'sha. O'sha megajini tushsin qo'limga. Ey, tag'im janjal panjal qilib yurmagin. O'g'lini yo'lga sola olmay janjal qilib yuribdi demasin. Xo'p. O'ylamang, siqilmang deyapman. Ertalabdan beri hamma tanishlarimga tushuntiraman deb sillam qurib ketdi. Mana. Muncha mingillaydi telefoning. Qarang. Mana. Muncha mingillaydi. Prokurorning xotini telefon qilyapti. Nima deyman endi ma'lumiy?
Bütün bir dünyaya şarmanda bulmasak bo'ldi. Bütün internetga chiqib ketmasak bo'ldi shu o'g'lingizni deb. Ozoda. Men telefonimni o'chirib qo'yganman. Seniki yoqiq bo'lsa, berib tur. Sizning telefoningiz o'chiq bo'lganda, meniki yoniq turmaydi-ku. İkkalamiz ham qidiruvdamiz-ku. Endi nima qilamiz, ha? Endi nima qilamiz? Uydagilar bizni rosa qidirishayotgan ekan. Yaxshi ham bo'lganini bilishmaydi. Uf, 3 kundan beri uyda o'tirib, zerikib ketdi. Yuring ko'chaga chiqaylik. Jindimisan? Qayoqqa chiqamiz? Ko'chaga chiqsak, birorta tanish ko'rib qolsa tamom bo'lamiz-ku. Qo'rqoqmisiz? Erkak kishi bo'lib turib, shunchalik qo'rqasizmi? Men qo'rqsam yarashadi. Aqlingni ishlatgin. Biz o'ynab yurganimiz yo'q-ku. Yashirinib o'tiribmiz. Shu la'nat sevgimizni deb. La'nat sevgimizni deb? Nima? Hali 3 kun bo'lmasdan bezdingizmi mendan? Ozoda. Unaqa demoqchi emasdim, Ozoda. Dilshod, ben parhod ketaman, o'zi senga telefon qo'yadi. Bo'pti. Xo'p, xo'p. Hali ham ko'z yoshda o'tiribsanmi? Sen bilib qo'y. Sen xursand bo'lgan men qizingni oqib yubormayman. Ota-onasini norozi qilgan farzand hech qachon ko'karmaydi. Uning ustiga Sodiq bo'y hozir menga xabar jo'natibdi. Voy, nimadam? Qizimiz topildi. Ey go'rda, qizing topiladimi? Eshingni yig'ib olsang-chi. Bilib qo'y, qizing topilgani bilan edi u mani ostonamni xatlab kelmaydi bu yoqqa. Qizing uchun mani ostonam harom. Agar ikkalasini ham Sodiq bo'y istab bo'lsa bir narsa qilib qo'yadi. Yer baqsa qursin, qo'ldan kelganini qilsin. Shunda ham men o'zi ko'chada el yurt tashlab bosh ko'tarib yuribman. Keyin bilasanmi o'sha dushmanim bo'lsa ham shu Sodiq bo'yga ham rahmim kelyapti. U ham xuddi bizga o'xshab sharmanda bo'ldi. Uni ham bolalari sharmanda qildi. Ozoda, hozir hammamizni sharmanda qiladilar, Ozoda. Ochmay yo'q, mashhur. Los, hali temma meni bolamdan ajratadigan. Ozoda, hozir aralashma. Yur, yur, oldinga. Oldinga yur. Oy, Ozodada ayib yo'q, oy. Oldinga tur. Ozoda, o'ldirib qo'ysin. Oy, yur. Yur. Yur, yur, tez bor. Shunday qilib mashhur akamni oyisi janjal to'polon bilan uydan chiqib ketdi. Men esa o'sha uyda bitta o'zim so'payib qoldim. Ko'zim ochib qarasam tepamda qo'shnilar turgan ekan. Orzu havas deb borgan joyimda 2 kungina yashadim xolos. Kamiga uy egasi ham haydab chiqardi. Voy aylanib ketayini. Keyin nima qildingiz-a? Uyingizga qaytib bordingizmi? Onamning yonlariga ketdim. Uyga qaytdim. Lekin
Meni deb otamni boshiga keldi. Sharmatda. Nega kelding? A, nega kelding? Voy, otang bilsa naq o'ldiradi ya. Kim ekan? Voy, shurup. Ayt. Yo'qolsin bu yerda. Dadasi. Xolisen. Sen ham birga ketishing mumkin. Yo'qolsin bu yerdan. Ayt, yo'qolsin ko'zimdan. Dadajon. Yo'qol ko'zimdan dedim. Kechiring dadajon. Mening bunaqa qizim yo'q deganman. Yo'qol ko'zimdan dedim. Kechiring dadajon. İltimos dadajon, kechiring. Ahmoqlik qildim. Eşiğini yap. Dadajon, kechiring. Tariqa uydan quvildim. Dadam meni kechirmadi. O'ylamay qilgan ishim o'zimga tuzoq bo'ldi. Haligi mashhurchi. Sizni izlab keldim axir. U nomardlik qildi. Birorta ham qo'ng'irog'imga javob bermadi. Xullas voz kechdi mendan. Men esa bir dugonamni yordami bilan go'zallik saloniga ishga kirdim. Zamira, ham qizingizni qattiq olgansizlar? Qizim zami yaqinda ishga tushdi, qiynalib qolgan deb olib kelishdi. Yo'q. Bu qiz meni uzoq tanishimmi qizi? Boyi qizi bu. Otasi oqqa borgan. Yigit bilan qochib ketgan. Ota-onasini yuzini yerga qaratgan qiz bu. Ahvolini qaraya. Shunaqa kunlarga qolib ketibdi-ya. Voy, battar bo'lsin. Lekin sizlar ham bilib-bilib ishga olishingiz kerak. Ishchilarni. Xafa bo'lmay ketarsiz. Azade, çarçama yapsam? Yaxşı, rahmat. Zamira opa çarçamadizmi? Muxlisa, sen kimni olib keldin ishga? Kimni olib kelman, Zamira opa? Otasi oq qilgan yigiti bilan qochib ketgan qizni olib kelsan-u? Nimani deyapsiz? Og'zingizga qarab gapiring, opa. Mijozimiz etdi. Bu meni dugonam bo'ladi. Hammadan yaxshi bilaman uni. Menga qarang, nima deyapsiz meni? Ishingiz boshingizda qolsin, tushundingizmi? Azade, Zamira opa, biroz uyalsangiz bo'lardi. Ozoda. Haqiqat bo'lgandan keyin nima fig uyalaman? Thank you.
Varın yolunuzdan kalmayın. Menki yolumdan kalmayayım ben. Otura kalın. Yolum bu sağ peki. Baba kaysızır maşinaya çıkarız ki doğru mu? Gelin oturun. Kim hafa kıldı sizi? Esselamu aleyküm. Aleyküm esselam. Hiç kim? Hiç kim hafa kılmasayım, hafa bulasın mı olmasın? Uzun hafa kıldım. Şuna kasayım bularken de ha? Ha, bularken. Mayla, hafa olmayın, sıkılmayın. Yakşı, manzili zaten. O balık koyalım. Manzilim yok. Kayırge barışını bilmiyorum. Ya, kızıl bol diyor. Ona kap olsa, ben size o paçı beterken ben de. Buldu, buldu, uzun. Kafa bulmayın, geçiriz. Nauru'nun yapırken bulsam huzur. Onda bir yakış taklif var. Gelin, bugün keçki okatını ikilemiz birge yiyelik. Ana ondan keyin siz etken mazeleci obarıp koyay. Yakından tanışı olamız. Değil mi deyiz? Yakış. Onda kettik. Shunday qilib shu erkak bilan tanishdim. Meni yaxshi ko'rardi, qattiq hurmat qilardi. Biz shariy nikohdan o'tdik. Birga yashay boshladik. Ularni ayoli, bola-chaqasi yo'q ekanmi? Xotinida ko'ngli yo'q ekan. Bilmadim, orasida nimadir o'tganmi. U yo'q, meni qiziqtirmaydi. Shunday qilib ancha payt birga yashadik. Lekin kunlarning birida yaxshi keldingiz moyjon. Rahmat, yaxshi. Shu bo'ldi seni tanlagan yo'ling? Ahvolingni qara. Seni ne orzu niyatda katta qilgan edim. Senga ne yigitlar uylanmasdi. Qismatimda bor ekan, na iloj. Choy qo'yib kelaman. Kerak emas. Bu yoqqa kel. O'tir. Choyingni yig'ishtir. Dadam yaxshi yuribdilarmi? Biroz mazasi yo'q. Hali ham sendan alamzada. O'zimni kechirib bo'lmaydigan xato qildim. Endi shu xatolarim jabrin tortayapman. Mana endi o'zingga kelding. Lekin ko'zing juda ham kech ochildi, bolam. Nima? Ikkinchi xotin bo'lib yashashga orqamaysanmi? Uyalmaysanmi? Nima qildingiz, hojam? Bular ish bo'ldi. Men senga atab qo'yganim bor edi. Turmushga chiqarsam, qo'linga taqib qo'ymoqchi edim. Mana bu bilaguzugini ol. Kerak emas. Nega kerak emas? Hamma narsamiz yetarli. Hoy qiz. Ahvolingni ko'rib turibman-ku. Nima qilasan yolg'on gapirib? A? Ol. Bir kattaroq ishga ishlatarsan. Kerak emas, oyi. Kuyovizga nima deyman? Ha. To'y ko'rmasdan kuyovligan bo'ldim. Bolta solta qilmasdan bir yaxshi narsaga ishlat. Kesatganim yo'q. Bu senga atalgan narsa. Bo'pti. Nima ham derdim. Mayli. Baxtli bo'l. Qo'sha qar.
Men ketdim. Dadan kutib turgan dur. Ha, bolam, ha, bolam. Nimalar qilib qo'ydik? Bilak uzugimni sotdim. Bozordan kiyim kechak olib qo'shnilarga sota boshladim. İşlerim yürüşüp gitti, Xudoga şükür. Keyin do'kon sotib oldim. Undan keyin o'zimni biznesimni boshladim. Yaxshi-ku. Keyinchi? Keyin nima bo'ldi? Keyinmi? Keyin. Assalomu alaykum. Qayerda yuribsan? Mollarni pulini yig'gani ketgandim. Shu ishingni kunduz kuni qilsang bo'lmasmidi? Kunduz kuni ham ishda bo'ladi. Mana ham endi vaqtim bo'ldi. Qornim ochib ketdi. Ovqat bormi? Yo'q. Vaqtim bo'lmadi. Menga qara. Insofing bormi seni o'zi? Men har kuni ko'chada ovqatlanib kelishim kerakmi? Agar hamma pulingizni topganingizda, xotinchingizga yubormasdan uyga ham ro'zg'or qilganingizda, shirin-shirin ovqatlar yegan bo'lardingiz. Bu nima deganing? Gapingni o'ylab gapiryapsanmi? Topganimni uyga tashisam, yo'qda ham bolalarim bor. Nima qilay axir? Menchi boshida nima va'dalarni bergandingiz? Eplagan ikkita xotin qiladi, tushundingizmi? Hammaga emas ikkita xotinni boqish. Ey, menga qara. Sen menga dashnom qilishing uchun uylanganim yo'q. Bilaksin pul topib qolib. Nima? Yuzimga solyapsanmi? Ha? Men bu pullarni beshikda yotganimda ko'rganman. Bu gaplarni o'zingizga ayting. Asabimni buzmasdan. Ol pullaringni. Bor. Ovqat qil. Ko'p gapirmasdan. Qutulasiz. Qutulasiz shu ko'p gapiradigan xotiningizdan. Ikki haftaga mol olib kelgani ketyapman. Hech qayerga bormaysan. Endi bir kami sizdan ruxsat so'rashim qoluvdi. Siz mashiningizni haydab u yoqdan bu yoqqa yuravering, tushundingizmi? Men bilan umuman ishingiz bo'lmasin. O'zi shundoq ham sizni qiziqtirmayman. Menga qara. Haddingni oshma. Oshma haddingni, tushundingmi? Urmoqchimisiz? Uring. Bore. Qo'lim pul ko'rib, erimni mensimay qo'ydim. Bechora indamasdi. Jahl qilsam ham indabey chiqib ketardi. İki haftaga tovar olib kelgani ketgandim safarga. Kesam avtohalokatga uchrabdi. Bechoraga rosa achindim. Boshingizdan ancha tashvishlar o'tgan ekan. Ha, mana shunday gaplar. Endi hayot shu ekanda. İnsan adaşar iken, hata kılar iken, adaşıp, hata kılıp, uzun hatalarını doğrulab borar iken. Beni deyip otam toşakka mıxlandı. Onamın avvalgi salavatı yok. Beni vicdan azabı qiynaydı. Endi nima ham qilardingiz? Qani endi o'tgan kunni ortga qaytarib bo'lsa-yu, insan qilgan hatasını doğrulasa. İlacı yo'qda. Eng asosiysi xatolaringizni anglabsiz-ku. Eng asosiysi shu, bilasizmi? Inson xato qiladi, adashadi. Lekin shuni anglab yetsa, hayoti o'z iziga tushib ketadi. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Ko'rmaganday bo'lib ketasiz, baxtli bo'lasiz. Qo'sha qaring ilohim. Voy. Dadasi. Dadasi. Ahvollari yaxshimi? Dadasi,
dadası tuzumsuz. Nozma. Nozma sen. Anca yaxşı mı la? Azada? Sus. Sus. İşonma yapman. Nahot ki Ozoda kundoshim bo'lsa. Ey Xudoyim. Ey Xudoyim. Jalon akam. Nahot ki Jalon akam mendan kechgan bo'lsa. Nahot ki bolalarimdan kechgan bo'lsa. Bizdan kechib shu ayolni tanladingizmi, a? Ey Xudoyim. Ozoda nima dedi? Ayolida ko'ngli yo'q ekan dedi. Mende ko'nglingiz yo'qmidi, Jalol aka? Nega men jim ketyapman, nega? Nega janjal qilmadim? Nega? Nega Ozodani urib turtib, Jalol akamni o'zimga qaytarmayapman, nega? Nima? Andisha qilyapman? Yo'q, qo'rqyapmanmi? Ey Xudoyim. Qarangi, Javlon aka. Kundoshimga dardlarimni to'kib, sochib aytib o'tiribman. Bu yerdan chiqqach, to'g'ri oilangiz bag'riga qayting. Ularni bag'rida bo'lishingiz kerak. Men esa shuncha qilgan gunohlarim yetadi. Bolalaringiz uvoliga qolishni xohlamayman. Ozoda.